O'g'lim, otang nasihatlariga quloq sol. Onang o'gitlarini rad etma. Chunki ular boshingga go'zal gulchambar, bo'yningga marjondaydir. O'g'lim, agar gunohkorlar seni yo'ldan urmoqchi bo'lsa, bo'yin berma. Agar ular kel, bizga qo'shil, pistirma qo'yib qon to'kaylik, aybsizning yo'lini vajsiz to'saylik. Do'zaxga o'xshab uni tiriklayin o'z qarimizga tortaylik, chuqur kabi butunlayin yutib yuboraylik. Har xil boyliklarni tortib olib, uyimizni o'lja bilan to'ldiraylik. Hamma narsa o'rtada bo'lsin, hamyonimiz bitta bo'lsin deb aytsalar, o'g'lim, ularga hamroh bo'lma, yo'liga bir qadam ham bosma. Chunki ular qon to'kishga tayyordirlar, oyoqlari yovuzlikka shoshiladi. Qushni to'r bilan tutib bo'lmaydi. To'rni ko'rgan qush pir etib uchib ketadi. Yovuzlar esa o'z qismatini ko'ra olmaydilar. Boshqalarning jonini poylayman deb o'z joniga zomin bo'lganini bilmaydilar. Ochko'zlik bilan tortib oladiganlarning ahvoli shu. Ular o'z hayotiga zomin bo'ladi.